Karra jadvalini hali ham qayta-qayta takrorlash usuli orqali o'rgatasizmi? Keling, unda oson usulni ko'rib chiqamiz. Man Shomurza Asqarov, Javtikov nomidagi xalqaro matematika fan olimpiadasida bronza medal sohibiman va hozirgi kunda Sodiq School maktabida matematika bosh o'qituvchisiman. Keling, endi karra jadvali haqida gaplashamiz. Juda ko'pchilik o'quvchilar, demak, 5 karagacha xotirjam yodlashadi va masalan 7 karra, 8 karralarda ham 8 karra 5, 7 karra 5 largacha unda ham yaxshi yodlashadi. Chunki 7 karra 3imiz teskarisini qarasak 3 karra 7. 3 karrani bilgani uchun 7 karra 3 ni bilishi ham oson. Ko'pchilik qiyinchilikka duch keladigan joyi, demak, 6 karra 6 dan yuqorisi, 7 karra 6 dan yuqorisi va hokazo 10 karra 6 dan yuqorisiga duch kelishadi. Keling, o'shani oson usuli haqida gaplashamiz. 10 ta barmoq kifoya. Demak, bu barmog'imiz 6 deymiz, bunisini 7, bunisini 8, bunisini 9, bunisini 10 deymiz. Misol uchun 6 karra 8 ni ko'ramiz birgalashib. Mana 6, 6, 7, 8. Demak, yotganlarini qo'shsak, 3 ga 1 ni qo'shamiz, 4, turganlarini ko'paytiramiz. 2 karra 4, 8. Demak, 48 bo'lyapti. Yana bitta misol ko'ramiz. 9 karra 7. Demak, bu nechi edi? 6, 7. 7 karra 6, 7, 8, 9. Demak, yotganlarni nima qilardik? Qo'shardik. 4 ga 2 ni qo'shsak, 6 eslab qolamiz. И turganlarni ko'paytirardik. 3 karra 1. Demak, 3 bo'lyapti. И javobi, demak, 63 ekan. Shu kabi matematikaga oid mavzular sizga qiziq bo'lsa, sahifamga obuna bo'ling.